Assalomu alaykum, Matablog ishqibozlari. Mana Matabloglarimiz uchun aravalarimiz tayyor. Hozir sinov jarayoni ketyapti. Mana Matablogga ulanish joyi, dishlari bemalol aynalarni yoqilib yasalgan. I ikkili listdan yasalgan, hamma yo'g'i temirdan baquvvat qilib yasalgan. Hozir bular sinov jarayonida ketyapti. Ko'ramiz qancha yuk bilan qiynalmasdan ishlashini tekshirib ko'ramiz hozir. Ko'ryapsizlar, mana metpistok bilan shag'al yuklanyapti. Chi yuklashar tezroq bo'lsa. Hozir mana qancha yukni tortishi, mana 7 ot kuchli motoblogimizga moslangan aravamiz. Qancha yuk ko'tarishini hozir ko'ramiz. Mana ko'rib turibsizlar, to'ldirib chag'al yuklandi. Bilasizlar o'zlaringiz chag'al qanchalik og'ir yuk bosishini, mana motoblogimiz. Yuraveraylik. Yomg'ir yoqqaniga sal buksavet beryapti. Bemalol mana motoblogimiz tortib harakatlanyapti. Ko'rishingiz mumkin, motoblogga umuman og'irligi tushmayapti, aravani ham yuk ko'tarishi behijolat qiynalmasdan ko'taryapti. Kimga shunaqa turdagi aravalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar ekrandagi raqamlarga.